niente. E se la vieron le mamma e viste se stava vero, molto più tardi. Ma che non sta Shuning uchun Jumanazar Rahmonov aqli norozo deb topildi. Ruhiy holatiga ko'ra, Namangan viloyat ruhiy asab kasalliklari shifoxonasida g'ayri-ixtiyoriy ravishda davolanishga muhtoj. Assalomu alaykum aziz do'stlar, Imkon TV kanaliga xush kelibsiz. Agar kanalda yangi bo'lsanglar, obuna bo'lib qo'yinglar. Qanunda biz bugungi videoni boshladik. Video nomidan bilib turganingizdek, bugun yana Jumanazar aka haqida gaplashamiz. Faqat men bu mavzuni yoqmoqchiman, chunki mana yaqinda ko'rib qoldim. Jumanazar aka ruhiy kasal ekan. Shu kasalligi tufayli shu narsalar xayolda aylanib shularda gapirib yurgan ekan. Men Jumanazar aka haqida juda ham ko'p videolar qilganman. Kulgili videolar va tanqid qilib shunaqa videolar ko'p qilganman. Endi bu narsani bilmagandim, bu odam ruhiy kasalligini bilmagandim. Menimcha nafaqat men, ko'plab blogerlar, ko'plab san'atkorlar fikr bildirdi, ko'plab aktyorlar, umuman juda butun o'zbek xalqi befarq bo'lmadi deb o'ylayman bu insonga. Men bu bu mavzuni tugatmoqchi bo'lganim to'g'risi Jumanazar akaning shu xastaligini bilgandan keyin qanaqadir menga bir og'ir bo'ldi, shu xasta odam, shu ruhiy kasal insonni ustidan kulgandek bo'lib qoldim. Shuning uchun menga noqulay bo'lganligi uchun bu mavzuni yopib va agar mavoda shu Jumanazar aka ko'rib qolgan bo'lsa, yaxshi yomon gapga uzr demoqchiman, chunki to'g'risi men bilmagandim. Men o'ylagandim bu odam ham shu fitnachi deb o'ylagandim. Hozirgi kunda o'zingizlar bilasizlar, juda ham ko'payib ketgan. Mana misol bundan bir 2 yil oldin Andijonda shu Hasan Domla degan shu firibgar odam chiqqan, ko'p odamlarda shu tabibman deb davolayman deb ko'p odamni pulini olib xullas firibgarlik qilgan. Men shu shunaqa bir inson bo'lsa kerak, shu pul topish maqsadida, tanilish maqsadida shu gaplarni o'ylab topib, shu narsalarni qilib yuribdi deb o'ylab bu odamni ko'p tanqid qildim va ustidan kulib endi shunaqa videolar ko'p chiqardim. Umuman ko'p odam, ko'p blogerlar, ko'p aktyorlar ko'rsatuvlarga chaqirildi, to'g'rimi? U yerda ham tanqidlar bo'ldi, yaxshi yomon fikrlar bo'ldi. Endi men o'zim uchun javob beraman. Men shunaqa deb o'ylab bu insonni shunaqa bir videolar qilgandim. Endi buni buyog'iga Jumanazar akaning mavzusi yopiladi. Va shu orada blogerlardan ham so'rardim shu mavzuda yopishini. Ko'p kanallar bor, boshqa kanallar ham shu har xil montaj qilib yo'q narsaga ham shu insonni rasmini qo'yib, ismini yozib video chiqaradigan ko'p kanallardan so'rab qolardim. Inson sifatida bu mavzuda yopishdi so'rardim. Mana men ham bu mavzuga boshqa qaytmayman. Chunki endi menimcha hamma o'ylagan bu odam shunaqa firibgarlik qilyapti, hammani oldayapti deb o'ylagan. Aslida bu inson ruhiy kasal ekan. Endi bu narsa ham bor Allohdan berilgan sinov deb o'ylayman bu inson uchun. Shuning uchun bu mavzuni yopaylik. Va shu tomoshabinlardan ham so'rardim, shu videoni ko'rib turgan odamlardan videoni tagiga umuman shu inson haqida yomon fikr, so'ki bir nafsoniyatiga tegadigan so'zlarni yozmaslikdi, chunki bu insonda ham ayb yo'q deb o'ylayman, chunki bu inson ruhiy kasal. Chunki bundan oldingi videolarimda Jumanazar aka haqidagi videolarimga juda ham ko'p negativ shu so'kib shunaqa kommentariyalar juda ham ko'p bo'lgan. Shu uchun o'ylayman, bunaqa bir kommentariyalar qoldirmaysizlar, to'g'ri xulosa qilib qoldirasizlar. Endi kasal bo'lsa dardini bergan shifosini ham beradigan Alloh. Shunaqa gaplar aziz do'stlar, bugungi videoni tugataman.
rahmat shunchalik vaqtingizni ajratib videoni ko'rganingizlarga. Imkon TV kanalini kuzatishda davom eting. Agar kanalda yangi bo'lsangiz, obuna bo'ling. Video tarqalishi uchun like tugmachasini bosib qo'ying. Keyingi foydali bo'lgan videolarda ko'rishguncha xayr, sog' omon bo'ling. Sizlar bilan Shoh Ergashev bo'ldi.